Assalomu alaykum qizlijonlar, qalisizlar, yaxshimisizlar? Sabiy musimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlijonlar, bugun men sizlarga bahoriy tanlagan looklarimni ko'rsatmoqchiman. Bahorda bahor uchun sotib olgan kiyimlarim bular. Birinchi bo'lib mana bu fransuzki stilda tikilgan shunaqa qadimiy zamon, anaqa qadimiy deb xullas tushundinglar, o'shanaqa stilda mana shokli, то есть silk emas, satin, satinli, bilmayman anaqada o'zbekchada qanaqa bo'ladi. Xullas qizlijonlar, mana bunaqangi ajoyib ko'ylakni oldim. Menga Rossiya ham yoqdi, Shein'dan oldim. Shein'dan oldim buni. Bu yerdagi hamma ko'ylaklar Shein'dan olganman. Hattoki ustimdagini ham. Va mana bunaqangi ajoyib ko'ylakni ham oldim. Bular hammasi общий почти $200 bo'ldi, lekin men $200 bo'ldi, lekin men bularni qo'limda to'lab o'tkazib qo'yman. Kupon bilan sotib oldim. Kuponini $2 oldim, $36 skidkali kuponini $2 sotar ekan. O'shandan sotib oldim, rosa qulay keldi menga. Keyin mana bunaqangi ajoyib koftichkani oldim. Qo'llari mana bunaqa tikilishi. Bo'lmadim buni. Xullas mana shunaqa orqasida bog'i bor. Buni kofta yubkalar bilan kiysa juda ham zo'r ko'rinadi. Mana bu yerda tikka turadi. Xullas menga yoqadi, juda ham menga yarashadi. Keyin mana fransuzki stilda bilan ko'ylak oldim. Ichi ko'rsatmaydi. Ichida podyubnika bor. Mana bunaqa. Hamma shuni ko'ylaringiz ko'rsating deyishganiga men video qilaman. Bo'lmasam video qilish niyatim yo'q edi bu safar. Chunki vaqtim yo'q edi, vaqtim bo'lmayapti. O'shaning uchun buni ham o'sha Shein'dan oldim. Buni ichi ko'rinar ekan, lekin ichidan payubnik kiyish kerak, uzun payubnik kiyish kerak. Chunki men o'zimni juda ham ep ko'rmayman, ichimdan payubnikim kalta bo'lib tursa, baribir g'alatida. Hijobsiz qizlarga bo'lmaydi. Ey, mana bunaqangi bu ham qo'llari mana bunaqa tikilgan, orqasi yopiq, hammasini orqasi yopiq. Kiyganda oldi, mana bu yerdan turadi, mana bu yerdan yopilib turadi. Ya'ni ro'mol ham yopadi, bonetlarimizni, bo'yni ham yopadi, o'shaning uchun не страшно. Keyin ochilib ham ketmaydi oldilari, juda ham qulay turadi. Tegisi anaqa layer slip anaqa ko'rinishda. Sizlarga kiyib ko'rsatishimga to'g'ri keladi. Uchuklamagan bo'lsa ham aytib yubormaysizlar, chunki men ularni uchuklashga vaqtim ham bo'lmadi. Har kiyish vaqtim kelganda uchuklab olaman. Bunisi ko'ylagim esa qalingina ko'ylak. Buni ham bu anaqa tikilgan. Orqasi yopiq va uzungina, tegi esa mana bunaqa chimga tortilgan. Rosa yoqdi menga, bahorgi kiyishga juda ham udobni hisoblanar ekan. Hozir o'zimni ko'ylagimni ko'rsataman sizlarga. Qo'llari mana bunaqa tikilgan va menga tugmachalari yoqib qoldi juda ham. Mana qizlijonlar, bugungi videoyim o'z nihoyasiga yetdi. Hamma narsani ko'rsatdim, keyin bitta-bitta. Azina qiyinroq bo'ldi, chunki ro'mol almashtirish kerak bo'ldi. Shu sababdan qizlijonlar, agar videoyim yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va kommentlar qoldiringlar, xursand bo'laman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr.